Mana, qaranglar, endi yurishni boshlagan bolajonlarimizga ham, maktab yoshidagi bolajonlarimizga ham, bog'cha yoshidagi bolajonlarimizga ham har xil turdagi asal oyoq kiyimlarimiz bor. Mana bu Easylarni qaranglar, qanaqa chiroyli, yengil, yumshoq. Albatta, onajonlar trendda yurganda bolajonlar ham, qizaloqlar ham trendda yurmasa bo'lmaydi. Trend va oyoq kiyimlarimiz ham bor, qaranglar, shunaqa chiroylilaridan. И keyin darvoqe qizlarjonlar, bu yoq tarafda 79 ming so'mlik skidkadagi oyoq kiyimlarimiz ham bor bolajonlar uchun. Ko'rsanglar bo'ladi. Har xil turdagi oyoq kiyimlarimiz 49 ming, 79 ming so'mdan.